O'zgacha kayfiyat. Samimiy tilaklar. Ayni daqiqalarda tabrik vaqti. Tabrik. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Temurbek bilan bog'landimmi? Shunday? Ahvolingiz yaxshimi? Sog' salomatmisiz? Yaxshi, rahmat. Ayni damda sizni yaqinlarimga tabriklar loyihasidan bezovta qilib turibmiz. Avvalambor, bugungi tug'ilgan kuningiz, shodiyona ayyomlaringiz qarshi olgan yana bir go'zal bahoringiz muborak bo'lsin. Rahmat sizga ham. Bugun bizni loyihamizga sizni juda ham qadrlab, hurmat qiluvchi mehribon bir insoningiz sizga o'zlarini go'zal tabriknomalarini, dilnomalarini yo'llab qolibdilar. Mana shu yaqin insoningizni kim deb o'ylaysiz? Taxmin qila olasizmi? Bilmadim. Akam bo'lishi mumkin. Yo'q, keling sizga birozgina yordamlashaman. Do'stlaringiz orasidan qaysi birlari deb o'ylaysiz? O'yga yo'q. Bilmadim. Yo'q, bugun sizni juda ham qadrlab, hurmat qiluvchi mehribon do'stingiz Lazizbek o'zlarini mana shunday go'zal tabriknomalarni siz tomon yo'llab qolibdilar. Rahmat sizga ham. Agar ijozat bersangiz, mana shu mehribon do'stingiz siz uchun o'zlarini yozib qoldirgan tabriknomalarini, dilnomalarini sizga o'qib eshittirsak, maylimi? Mayli. Marhamat. Assalomu alaykum, men uchun aziz, qadrli, qadri-qadridan va baland insonim, mehribon do'stim. Seni bugungi shukronali ayyoming, tavallud kuning bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bugun ikki olam sarvari payg'ambarimiz Muhammadga ummat bo'lgan kuning, shukronali ayyoming muborak bo'lsin. Hamisha Allohning zikrida, shukrida yurishingga tilakdoshman. Oila a'zolaring, qalbga yaqin insonlaring baxtiga aziz bo'lishing omon bo'lsin ilohim. Mehribon inson, jonkuyar, g'amxo'r, samimiy, sendek qalbga yaqin insonim, mehribon do'stim borligidan faxrlanaman. Duolaring ijobatini, rizqingni barakasini har bir duolarimda so'rab qolaman. Yaxshilik va yaxshilar har doim hamrohing bo'lsin. Umringni yana bir qaytarilmas go'zal kuni, shukronali ayyoming bilan qutlar ekanman. Omonat dunyoda omon bo'lgin ilohim. Hech qachon dardu g'amliligini bilmagin. Ilohim, mehr oqibatimiz abadiy bo'lsin. Do'stim, sen bor, men xotirjam turibman. Yonimdasan, doim beg'am yuribman. Sen bilan men davron suribman. Xato qilsam, mendan yuzing burma do'st. Bemor bo'lma har on menga keraksan. Yiqilsam garchi ko'ngildan tirgaksan. Jigarimdek goho ukam, akamsan. Xato qilsam, mendan yuzing burma do'st. Ba'zan senga pand ham berdim ehtimol. Asqotmayin goho yurdim bemalol. Sendan faqat kelmasa gar bir malol. Xato qilsam, mendan yuzing burma do'st. Turgina har dam, har vaqtda yonimda bo'l, yaxshi yomon onimda. Hamrohimsan, doim yo'q borimda. Xato qilsam, mendan yuzing burma do'stim deb mehribon do'stingiz mana shunday go'zal tabriknomalarni yakunlabdilar. Sizning ham ularga aytmoqchi bo'lgan tilak so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Kattakon rahmat aytaman shunchalik e'tibor berganingiz uchun. Xabaringiz bor. Sog' salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Do'stlarimga e'tiborlar uchun. Rahmat sizga ham, siz ham doimo shunday yaqinlaringizni ardog'ida, e'zozida,
hurmatida bo'lib yurishingizga biz ham tilakdoshmiz. Bugungi Shukrona kuningizni yanada a'lo kayfiyatda nishonlab oling. Sog' va salomat bo'ling. Ushbu taronamiz siz uchun. Tashvishlardan siqilsam, dardga to'lib tiqilsam, qo'ling cho'zding yiqilsam, sodiq do'stim, chin do'stim. Yomon kunda yonimga, kuyib kirar jonimga, hamrohim har onimga, sodiq do'stim, chin do'stim. Ey do'st, ey do'st, tug'ishmagan jigarim. Ey do'st, ey do'st, ey do'st, otansam negarim. Ey do'st, ishonchim yo'qotmagan, menga toshlar otmagan, dushmanimga sotmagan, sodiq do'stim, chin do'stim. Suyanganim lagarim, otdan tushsam egarim, tug'ishmagan jigarim, sodiq do'stim, chin do'stim. Sodiq do'stim, chin do'stim. Ey do'st, ey do'st, tug'ishmagan jigarim. Ey do'st, ey do'st, ey do'st, otansam negarim. Ey do'st, minnatsiz madadkorsan, har narsaga tayyorsan, shukr yaxshiyam borsan, sodiq do'stim, chin do'stim. Ey do'st, ey do'st, tug'ishmagan jigarim. Ey do'st,